Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, biz kanalimiz kuzatuvchilari, to'yimiz sizlar bilan charchamaslarmi? Navbatdagi 5 teshik to'rtta romimiz o'rnatib berdik, Shahrixonga kelib o'lchab ketgandik, chiroyli qilib o'rnatildi. Xudo xolasa tilla palasalar bilan ringdan tanishib berdik. Rezinkalari bor, 5 sun'iy holatda ochib yopilgan qilib berdik. Zamoylar yaxshi zamoy, yaxshi emas, zo'r original zamoylar qo'yib berdik. Temur firmasidan qilingan zamoylar bahosida mana ko'rishlar mumkin. Ishqalab eshigimiz juda ham tiniq, ideal holatda o'rnatildi. Romlarini oynaklari bilan komplekt holatda bo'ldi. Bularni ham bitidagi nalichkalar bilan tayyor kelib o'rnatildi. U tomonda ham o'rnatgan ishlarimiz bor, o'tib ko'rsatamiz. O'lchagani kelganimizda patologiyada mana ustakalarimiz nomerini ekranga qo'yib qo'ygandik. Ustakalarimiz ishlashda ishlari qizg'in, hozir rosa rahmat aytishyapti. Yana nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Kim shunaqa chiroyli patologiyalar zarur bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Bu tomondagilarni ham mana chiroyli holatda o'rnatildi. Bu haytagi eshigimiz uzun palasali, yangicha fasonda bo'ldi. Xudo xolasa buni ham zamonaga o'ziga mos holatda tushdi. Rom bor, yonida ikki qanotli romi. Romni ham chiroyli qilib bir-biriga yonma-yon qilib o'rnatib berganmiz. Ularda ham mana rezinkasi bor, 5 sun'iy holatda o'rnatilgan. Sifatli loy bo'yoqlardan foydalanganmiz. Bu rassiz kiyim lifdan ishlatilgan, bemalol nam ho'llatada artilaveradi, uchmaydi degani. Original eshiklar shular bilan xudo xolasa uzoq yillar muddatda xizmat qiladigan yaxshi eshiklar xudo xolasa. Romlarimizda mana ruchkalar qo'yilgan, oshmoshlar qo'yilgan. Ko'rishlar mumkin. Kraska sifati ham original, juda ham chiroyli bo'lgan. Bemalol ho'llatada artib ishlatishlari mumkin. Bemalol yaxshi kunlarda xudo xolasa ishlatsin akalarimiz. Kimga shunaqa chiroyli MDF eshiklar, romlar zarur bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Vodiy, Toshkent bo'ylab dostavka, ustanovkalar bepul bo'ladi. Voha viloyatlariga kelishilgan holda borib ustanovkalarni qilib beryapmiz. Pastga nomer qo'yib qo'yamiz. Kuzatishda davom etasizlar. Yangi fason ranglarni kuzatib borish uchun xudo xolasa kanalimizga a'zo bo'lmagan akalarimiz a'zo bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa sog' bo'linglar.